Hozir mana sinaymiz. Javohir, mana shu metrni to'shni 40 ga olib kelib to'xtatib bersang, mana shu 20 ming seniki. Tushadigan yurgizdir. Ketdi. Shumi? Endi Davronbek. O'ynash imkoniyati Yo'q, yo'q, yo'q. To'xtab tur. Qisib qoldi metr. Shu. 75 ga chiqarib bersang, mana shu 20 ming seniki. Shu? Voy de 10 santim. Shart shunaqaki, bugun hozir hech kim topolmasa, ertaga yoniga yana 20 ming qo'shiladi. Bobur 82 ga tushirib qilib bersangiz shuni. Bo'shatyapman shu yerda. 82 ga. 82 ga. Shumi? Hop. Shu? Qatirdim. 1.5. Jon. Shu. Mana shuni 62 ga to'g'rilab bersang, mana shu 20 ming seniki. Shumi? Topolmadik. Ozgina qoldi ammo. Shahzod. Mana shuni 91 ga chiqarib bersangiz, vallahi zehnini o'lchashda bu. Ertaga qo'shiladi pul yana. Bugun yutilmasa. Jahon aytmay tur. Shumi? 90. Yaqinlashyapti. Bugun yutilmadi. Xullas mana 20 ming qoldi. Ertagalikka 40 ming bo'ladi bu. Bizdan uzoqlashmanglar.